A, to'ka bilan gap bor. Dada, bu ishlamaydi-yu. Shuni tuzatsang ishlaydi, tuzatsang ko'rsatadi. Eski narsa deb otib yuraverasan, uyda nima qoladi? O'xshatasan, ishlatasan, hech bala emas bu. Ertaga mana yerda kim topib keladi bunaqa narsalar senga? Dada, yana nima qilyapsiz? Taqir tuqur qilib ishlamaydi baribir. Shuni o'xshatib uyga qo'yib qo'ysang, erta hali biror narsangga kerak bo'ladi mana. Bu tashlab yuborsa bo'ladi. Mana eskimi tashlab yuboraversa-da. To'g'ri, bo'lsa qada o'tirmay. Mana bu kim juvdi? Siz tuzatgan kirmoshni yuvdi. Men tuzatgan kirmoshin bor, aturkan tuzatamiz yana. Dada, bu tuzalmaydi baribir. Yangi olaylik. Yangi olaylik, buni uzilish mahal pulni qaydan olasan? Yo'q, pul kerak emas. Senga yenang yeri pul beraman bu haligi qilishga, olib kelishga. Dada, bu diskont do'koni. Diskont do'koni barcha filiallarida hozir 0012 aksiyasi Bu ketyapti. Qanaqa u 00? Ya, 0012 bu boshlang'ich to'lovsiz, ustamasiz, bitta pasport, bitta plastikka 12 oyga bo'lib-bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Qali? Ha, qimmatda bolam, shu qo'y, shu uyda kirmoshni o'xshatib qo'ychi. Dada, yuring, ko'rsataman. Bu 4 kunda buzilib o'tirmaymi bu? Buzilmaydi, dada. Bu 8 kilolik Toshiba kir yuvish mashinasi. 12 oyga 459 mingdan tushadi. Qali? O, arzon ekan-ku. Ha? Buni yomon katta televizor ekan, ya. Dada, bu Premier 55 talik. Shuni 12 oyga 419 mingdan bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Shuncha arzonmi? Ha? Bu Premier холодильник rostdan 12 oyga 219 mingdanmi? Ha, undan tashqari Outfit konditsioneri 12 oyga 399 ming so'mdan tushadi. Undan tashqari bu yerda telefonlar ham arzon. Misol uchun, Xiaomi Note 15 telefonini siz 12 oyga 269 mingga olsangiz bo'ladi. Honor X8D telefonini 329 mingdan olsangiz bo'ladi. Maza-yu, dada. Bu aksiya qachongacha davom etadi? 11 fevraldan 19 fevralgacha davom etadi. Ha, mana eski narsalar tuzatayotganda o'tibdi-yu, ha? Ha-da. Pul bo'lmasa ham olaversa bo'lagan buyog'iga.